Shu psixologiyaga kelib, eng katta yutug'im, man bolalarimni qo'yib yuborishni o'rgandim. Mazza ekan, qizlar. Allohga topshirib qo'ygan вообще zo'r ekan. O'zimni ham Allohga topshirdim, bolalarimni ham Allohga topshirdim. Shunda aytdim, Alloh taologa aytdim. Mana dedim, uchta omonating. Tug'ib, emizib, boqib, tarbiyalab, katta qilib berdim. Shunda o'ziga topshirdim. Mana ol dedim, sani omonating. Taqdiri ham sani qo'lingda, boyligi ham, baxti ham, sog'ligi ham, hammasini senga topshirdim, потому что san buyuksan. San bilguvchisan dedim. Qaysiga nima kerakligini san bilasan dedim. Mana shunday, man senga topshirdim. Man hech kim emasman dedim. Man просто o'rtadagi посредник, который bachadonim orqali sani uchta farzand, uchta nima endi bandangni olib kelib berdim dedim. Mendan rozi bo'l dedim. Mana bu yog'iga o'zingga topshirdim dedim. И o'zimni ham Allohga topshirib qo'yganman. Mazza qilib yashayman, qizlar. Mana sizlarchi, misol uchun, aytasizlar-ku, Allohga topshirish kerak, Alloh unaqa, Alloh bunaqa deysizlar, lekin topshirolmaysizlar-ku o'zlaringni. Man topshira olaman o'zimni. Man o'zimni topshirganman. Uchta farzandimni ham topshirganman, o'zimni ham topshirganman. Hamma narsani Allohga topshiraman. Buni tagida sokinlik. Alloh taolo qayerda? Alloh taolo shov-shuvda yo'q. U faqat sokinlikda bor. Qachonki siz hamma narsani Allohga topshirishni o'rgansangiz, sizni qalbingizda avtomatik sokinlik paydo bo'ladi. Sokinlik bor joyda Alloh taolo bo'ladi. Va u sizga maslahat berib turadi, qayerda qanaqa nima qilish kerakligini. Ana, "Ay, mana bu yerda mana qilish kerak edi. Mana buni nima qilsam ekan?" degan joyda shariatda ham aytadi-ku. Shoshilgan bu shaytonni ishi deb aytadi. Shariatda mana shunday aytadi. Bizada psixologiyada buni boshqacha aytadi. Ya'ni shoshilgan paytda emotsiyaga berilib ketasizda, noto'g'ri harakat qilib qo'yasiz. Shoshilgan paytda Alloh taolo u yerda yo'q.